Ha, bunu yılı ne çıkart eke? 15. 2015'inci yılda işler çıkarılgan. 2012. Captiva ne çıbu? 2 Captiva. Kaç yıl geldi? Captiva bizde. Ne çıbu yılı? 2013. 2013'inci yılda işler yılı 12. Asakyan'ın maşinası. Asakyan'ın ki maşina. Uzun 18. Tora bu ha? Akalar mana 18 Captiva to'rimiz ko'rishilar bugun. Kiraskasichi, hurmatli obunachilar, Tracker ishqibozlariga 23-yilda ishlab chiqarilgan. Arlando so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan avtomat bu, ha? Mustang YouTube. Ojaki yili necha? 15. 15 necha bu? 3 to'r qilingan SD minamadagi obunachilarimizga necha yili buni? 12. 2012-yilda. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Simirmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga Genshin tabletkalari bezarar. Nalichida bor, zakaz berish uchun silkada nomerlar bor. 2 oy davomida 15 kilogacha massa beradi. Moskvada metro avtozavodki, Sankt-Peterburgda Sydney Plosht metro, Sadovoy 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodki 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shu nechiga kirasizlar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Hammalaringizga juma ayyom muborak. Xudo xolosa bugun Andijon mashina bozoridan chiroyli qilib bu qismga, hop, Malibu birlar, Captivalardan ko'proq bo'ldi bu qismga, Captivalardan. Malibu birlar ham chiqdi-yu, atak o'tgan bozorga chiqqan mashinalar ko'p ekan. Bunga kamroq chiqardim Malibu birlardan, Captivalar ko'proq bo'ldi. E-Tracker birlar bo'ldi. Arlando ulardan video qilib tayyorladiklar. Like bo'lsangiz, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akunkalarimiz obuna bo'lib turishlar iltimos qilamiz. Keyingi qismlarga, hop, Gentralar, Cobaltlar, Nexuslar, Lacetti'lardan video qilib tayyorlaymiz. Xudo xolasa. Like'ni bosamiz. Sog' bo'linglar. Hurmatli obunachilar, hop, Malibu'lardamiz. Mana shu yerda hozir bundan keyin Captiva'larimiz ham bor ekan mana. Chiroyli qilib terib, chotka qilib qo'yishdi lekin. A, buni yili necha ot ekan? 15. 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Pasport ham 15. Kuzov texpasport 15. Yumshoq balon, yangi holatda. Kraskalari qanaqa buni? Petnosi bor. Petno bor bitta joyda. Bitta joyda. Kitami? Ha. Mexanika luki boridan. Aqlar mana shu yerda yo'q. Salon akalamani ko'rishingiz mumkin rullarimiz. Yurgani 114 ming tablo. 4-chi paketini metani bormi? Metani bor. Ko'p bor. Chosi shunday qo'yib qo'yimiz, juma ketaverdik. Bo'ldi, bo'ldi. Mashinani tugatib qo'y bo'lmasa. Xo'p. Zapaskalar ham tushmagan. Zapaskalar tushmagan. Ustali metan 4-chi paketini. Xo'p, mana chizig'i bilan turibdi. Mashinani mana holat akalar. Narx qancha buni hoj aka? 15 ming kami bor. 15 ming kelishtiramiz. Variant, bank, barter yo'llarichi. Kelishamiz. Kelishamiz. Variantga qancha puli bor chiqsin? 1 oy ichida qilib bersa bera olamiz. Yarim pulini berib, qolgan to'plab olsa kutib tura olamiz. 1 oyga. 1 oyga. Gapiga bera olmaymiz. Nomeringiz? 97lik. 97lik. 995. 95. 95. 33 raqamlari. 33 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Kanaldan desa, kelishtirib beriladi, xudo xolisa. Shu beraman. Gap yo'q, aloqaga chiqamiz. 200. Bo'ldi, men shu yerdaman. Bo'ldi. Xo'p, xo'p, hoj aka. Bursdagi jumaga. Mustang o'z YouTube. Hoj aka, yili necha? 15. 15 necha bu? 3-4 qilingan S5. 3-4 qilingan S5 deyiladi. 4 ta yangi balon. Kraskalari qanday? Top-toza. Toza kraska. 100% shum bo'lgan poligacha. Poligacha 100% shumka. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, eshik holatimiz, salonni qarayman. Kojini salon, ruh holatimiz. Xo'p. Luklari, avtomat. Ko'rishingiz mumkin. S5 akalar. Mana 30 talikdan 4 ta metan joylashtirilgan. Deski sidinalar bor. Tanirovkaga ruxsatlari bor ular aka. Tanirovkaga ruxsati bor akalar. S5 tayyor ekan mashina. Tayyor. 1 so'm ruxsat tayyor. Buni narxi qancha? Tanirovkaga ham javob. Narxi, hoj aka? 17 ming kami bor deyapti. 17 kelishtiramiz.
Variantçi bank barteri. Hani ya, şu pulun toplama günü küçük bir lira aradı. Bir ayga. Bir ayga. Bol aradı. İyi kançıga verme yapız bunu hazırda? Hazır bunu aga 16600'ge verme. 16600'da kördü he uca. Kördü. Hop telefon numarı bunun size? 97'lik. 97'lik. 995. 995. 95. 95. 33 rakamlar. 33 rakamları gel oku geç çıkamaz. İyi kora rendeksi de minemendiği abonacılarımız ge. Ne çiğli bunu? 12. 2012 yılda işler çıkarlıyken netçe? İki torkalıngan. Yani polni şumke tanirovkaga ruxsati bor. Mashinamizni mana holati. Kraskasi top-toza, metan bu ham 30 talidan 4 ta. Aha, metan 30 talidan 4 ta. Topiq ekan. Hop. Mana oldilari. Kraskalarini aytdik-a? Top-toza. Akkumulyator holatlarimiz, motor holatlari, balonlarimiz mana holati. Xo'p. Kojini salon, rul holatimiz. Hojaki qancha yurgan? 214 000 km yurgan. Motor korobkasiga javob. Motor korobkalariga javob deyshyapti. Patologlarimiz mana Alcantara. Yumshoq charmxo balonlari. Ustalidan 4 ta metan ko'rishlar mumkin. Buni narxi qancha? 15 ming yutib beriladi. Variant bu ham. Asa birar oyga qilib beriladi. Qanchaga bermayapmiz buni? Bugün birinci bozor endi. Birinci bozor. Aloqaga chiqsin. Mustang o'zidan desa, kelishtirib yo'lida qilib beriladi, aloqaga chiqaramiz akalar. Mana shu yerda mana 3 ta mashinani chiroyli qilib obzor qildik. Telefon nomeri hoja aka bunga? 97 lik. 995. 33 raqamlariga chiqamiz. 33 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridamiz. Xo'p, Captiva'miz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 1imizning obzorini boshladik. Xo'p, tonirovkalar qilingan oq rangdagi Captiva'miz akalar. Balonlar yaxshi archa balonlar qo'yilgan. Xo'p, kraskasi orqa kirilovda petnosi bor ekan. Mana mashinamizning holati. Qancha yurgan? 224 000. Metani bormi buni? 65 talidan 2 ta 4-pakalini metan bor. Rul holatimiz mana ko'rishingiz mumkin. Pioneer magnitofonlari, Polik kojini salon ko'rishingiz mumkin. Orqa mana salon holatlarimiz. 65 talidan 2 ta. Xo'p. Metan 4-pakalini. 2009. Biz oyganimizdan beri 12 kami bor aka? 12 kami kelishamiz. Variantchi bank barter. Iloji bo'lsa naqd. Naqdga? Bugun baho berishmayaptimi? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 11 ga chiqdi, hozir 11 ga. 11 ga hozirda bermayapsiz. Telefon nomeringiz aka? 94 lik. 567. 63-25 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Asakaniki ekan mashina akalar, kelishtirib yo'lda qilib, xudo xolasa beriladi. Dokument joyida? Dadam nomi. Gap yo'q. Nimada? Notariusda sanaladi o'zi. Xo'p, bozoringizni bersin. 2012. 2012 Captiva nechchi bu? 2. 2 Captiva. Qancha yurgan? 114 ming kilometr yurgan, kraskalari? Toza. Toza kraska. Xo'p, benzinda mashina, balonlarimiz yangi, mana kraskasi ham o'chmagan. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, salon holatimiz akalar mana. Xo'p, Polix chexollari yangi qadab qo'yilgan, qimmatidan luklarimiz bar. Xo'p. Mashina benzinda. Orqa mana salon holatlarimiz. Matoxada o'ylayapsizmi? Xarajat chiqib
Orka bana dedisi ki sizinleri turuptu. Tınık eken. Selamun aleyküm. Ege sorular zansın. Bu ete bir de yengili gibi. Bol da ki oğuz olamızdı şunu. Oca ki narkı ne çıpır bunu? Ön törmeyin. Keleştiremize. Yani kobult olsa barter. Kobult ya barter bu. Kança ki verme yapız bunu bugün gibi bozor nakke. Önün üçge nakke vermediz mi hocam? Bizi kenarge kuda olasa. Keleştire birazsa. Numarız 97'lik 582 28 rakamları ki alokaya çıkıp orasılar Kobulki akeler barter borakan alokaya çıkıp orasılar mı? Moşinanın holatı ideal. Hurmatli obunachilar, Lada X-Ray Cross so'ragan obunachilarimizga mana arzonrog'i 2019-yil ishlab chiqarilgan 91 000 km yurgan. Pozitsiyasi 2 mi? İkinci payısı, tayyor metan gazları var. Minişe tayyor, harcayar çıkım yok. Törünç paketinde metan gazları koyulgan. Şey, crossover, balan toğla, okul çokur yolla yürüyemez canlan ya. Gap yok. Metanları geçe borakken, hop, kiraskeleri kanak kapını. Kiraskeler toza fakat, geç çıkıp olamadın mı? Ha. Kiraskeler toza fakat, madde peti olsa borakken. İkide, zaprapçıya kirgende, zaprapçı yakşı hoppa gelirken, kaput açılıp yetip koyuyor. Açılıp yetip koyuyor. Narkı ne çıpın? Narkı 11 bin. 11 bin dolar keleştiremiz ha? Kami bor ha? Naqsa narsa, yana chicha picha sunnati o'tib beradi. O'tib beriladi. Aloqaga chiqib o'ramiz. Telefon nomer? 99lik 692 18 47 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Mashina Andijondagi akalar. Aloqaga chiqib o'rasizlar arzonroq. Bo'ldi vazdi. Necha bu yili? 2013. 2013-yil ishlab chiqarilgan. 2-4 qilingan. Kraskalari qanday? Kraskasi mana mana yerda. Mana u mana o'zgördi. Mana yerda mana yerda. Mana yerda mana yerda. Mana yerda kraska bor. Ketsa bor ozgina. Hop. Kelgan mana ana. Dichi stokasida mana yerda bor mana. Shurda stokasida. Butuni o'zi yuzakimi? Tepasida. Tepasida. Metanmi, propanmi bu? Propan. 4-chi pakalini propan. Yangi balon, salonga keladigan bo'lsak, yurgani qancha buni? Yurgani 179 000. 179 000 yurgan. Sidina holatimiz ko'rishingiz mumkin. Mana poliglarimiz yaxshidan qadab qo'yilgan, monitorlari. Xo'p, salon qismlarimiz luk, avtomat. Orqa mana salon holatlarimiz, kojini salon. Propan 4-chi pakalini nechtali hoja aka? 61-talik. 61-talik tagiga qo'yilgan yumaloqdan ha? Aha. Deskisiga ham joy-joyda. Deskisi dinalari joy-joyda. Xo'p. Yangida turibdi. Narx qancha buni? Buni 14200 20 ga o'tib beramiz. 14200 RMga o'tib beriladi. Qanchaga bermayapti shu bozor naqd ishlariga? O'tgan bozor 13.5 ming qilishdi. 13.5 ga bermadik. Bermadik. Sünnetiga o'tib beramiz. O'tib beriladi. 200 dan sünnetiga o'tib beramiz. Faqat naqdmi? Ha, devo mashinalarga barter ham bor. Cobalt, Nexus 3, Pegasus 3 lar bo'lib qolsa, aloqaga chiqib o'rasizlar ekan. Nomeringiz? 90lik. 90lik. 771. 771. 7717. 7717 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Bizning kanaldan siz o'tib chiroyli qilib beriladi, hoja aka? Xudo xolasa. Mo kanaldan deb qo'ysa bo'ldi. Gap yo'q, aloqaga chiqib o'rasizlar. Kanalmidi? Aha. Yil 12. Asakani mashinasi. Asakaniki mashina. O'zi nomingizda dehqonchilik. Necha Captiva? Captiva 2-3 qilingan. 2-3 qilingan. Kraskalari qanaqa buni? Kapot uchida qolgan joylari yaxshimi? Butuni? Kaltaga yo'q mashinani ha? Yurgani qancha buni? 200 ming yurgan. O'zimiz asakani mashinasi ekan akalar. Dehqonchilik ha? Xo'p, chexol akalar bar rul holatimiz ko'rishingiz mumkin. Audio sistemalari aylanmagan holat bu mashina. Metanlari bor, propani bor. Propan nechtalik? 63-talik. 63-talik propan. Mana holatlari. Sidinalari ham bor mana 3-chi qator. Desk sidinalari. Orqada mana ko'rinishlari mashinamizning holati. Captiva. Asaka territoriyasida yer uchastkalarga barter qilinmaydi. Asaka teritoriyasida dom uchastkalar bo'lsa, yer bo'lsa barter qilamiz ha. Misol balat pasini kelishamiz. Balat pasi kelishiladi. Xo'p, narxi qancha buni?
14000 kelishtiramiz. Variant bank barter yo'llarichi. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz alaqa asakaliklarga kelishilaveradi. Ha, variant bank ha. Asaka teritoriyasiga. A qanchaga bermayapti shu bozor naqdga? Tak. Pomni variant so'rashi. Ha, variantga dadil yopishmadi hali. Dadil yopishmadi. Xo'p. Mashina tayinlanmagandan o'zim dehqon. Dehqonchilik tayinlanmagan mashina. Akalar aloqaga chiqamiz. Asakaning mashinasi, telefon nomeringizchi hoj aka? 90lik. 217 86 86 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bozoringizni bersan aka. 18 to'ra bu. Akalar mana 18 Captiva to'rimiz ko'rishingiz mumkin. Kraskasichi buni. Top toza. Qop balonlarimiz yumshoq. Qancha yurgan bu aka? 21 mingdan jitcha oshiq yurgan ekan. Tanirovga ruxsatchi? Bor. Kojini salon, avtomat. Xo'p, rul holatimiz. Luklari, salon holatimiz mana go'zal. Eshik holatlarimiz. Benzin ham bu? Rasxoti qanaqa bo'lyapti bu yuziga? 10tadan 12 taga davr yuraveradi. 3-2 motor deyladim bu? 2-4. Ha, 2-4 mi? 2-4. Xo'p. O'zining nomizda. Mana mashinaning holati ekanamishni bo'lib chiqqan. Narxchi 28 ming kami. 28 kami bor, kelishtiramiz. Qanchaga bermayapmiz bu naqdga? Shtirga. Har xil aka, qilyapti, kelishib beraman. Kelishtirib beramiz, ha? Bo'laveradi. 2000 15 tepasida 24 bo'lib chiqqan bunda ekanamishni bo'lib. Shunaqami? Telefon nomeringiz. 16 17 18. 4 lar 24 chiqqanda. 24 chiqqan, ha? Ha. 3 modellar, 3lik motor. 3lik motor, ha? Ekanamish. Bu 4 da? 4 haqiqiy. Haqiqiy 4. Zavod aka. Nomeringiz 91. 91lik. 607 00 99. Kanaldan desa, xudo xolasa kelishtirib berasizmi Mustangingizdan desa? Yo'lida qilib, ha, aka? Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqamiz mana. Captiva'miz. Captiva 4 qora rangda tayyor. Hurmatli obunachilar, Tracker ishqibozlariga 23 yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, LTZ variantidan qiziquvchilari bo'lsa, aloqaga chiqamiz. Mashinaning mana holati qora rangda. Mashina yangi ekan. Hozir sizlarga. Xo'p, balonlari, diskalari, zavodskiy diska balon qancha yurgan, osh taqa? 9.5 ming kilometr. 9.5 ming yurgan. Benzindan bu? Benzin. Benzinda. Narx qancha buni? Narxini 21 deyapti hozircha. 21 deyapti hozircha. Dehqonchilik mashina? Dehqonchilik. Xo'p, qanchaga baho berishdimi shu bozor narxiga? Qancha? 20 kam 19. 20 kam 19 ga bermayapsiz. Xo'p, variantchi bank barter yo'llari bormi? Variant bo'lsa ham beraveraman. Qancha puli bor chiqsin? Bir 10 ming 12 ming puli bor. 10 ming 12 ming dollar puli bor chiqsin. Qancha muddatga? 1 yil? Yo, bir 5 oy, 6 oy. 5 oy 6 oyga. Nomeringiz? 99lik. 110. 6170. 6170 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Yurgan 9600. Mana akalar 9600 km yuribdi. Tracker LTZ. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Arlando so'ragan obunachilarimizga 2014 yilda ishlab chiqarilgan avtomat bu, ha? Qora rangda, qora rangda yumshoq balonlarimiz. Kraskalari bormi hoj aka buni? Yer bu yerda bor. Yer berlarida kraskalari bor. Qancha yurgan bu hoj aka? Yurgani 280. 280 ming yurgan. Xo'p, rul holatimiz. Polik tashab qo'yilgan kojini salon. Mashinaning mana holati. Orqada mana ko'rinishlari. Yoqilg'isi qanaqa bu? Yoqilg'isi ham metan. Aha. 3.30 talik, detski 3-chi o'rindiqlar joyida. Ne gap? Bu manaqasiga qo'yilgan ekan metan, ha? Metan bitta beyga 30 talik, tayiga zapas kanonning 2 ta qo'yilgan. 2 ta qo'yilgan. 3 ta 30 talik metani bor. Mashinani kalta udanlari yo'q, ha? Yurish-turishlari zo'r. Motor, korobka, hadavoy zo'r mashina. Motorlari, korobkalari, hadavoylari zo'r deyshyapti. Aloqaga chiqamiz. Buni narxi qancha? Buni narxi 11.5 ming yo'lida qilib beramiz. 11.5 yo'lida qilib beriladi.
variant bank barter yo'llari chog'jaka. Nomiga o'tkazib bankga berib o'ramiz. Devu mashinalari bo'lsa barter hisobiga ham kelishaveramiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Ha, telefon nomeringiz? 90lik. 90lik 700 700 71 71 77. 77 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanamiz. Iltimos, shu 9 dan keyin telefon qilmasin faqat. 9 ga kechki paytga. Kechki 9 ga do'q qilaversin. Bo'lorani. E Telegram bo'lsa, Telegramdan yozib qo'yasiz. Yozib qo'yasiz. Aloqaga chiqib borasiz. Xo'p. 9 gacha qilsa bo'ldi. Xo'p.